Salam dostlar, kanalımızga hoş geldiniz. Bugünkü malumatımız, bugünkü efirimiz Kanada ahli haqida bo'lib o'tadi. Yani ki ozgina sizlarga yashash jarayoni, hovlili uylarini ko'rsatib, ma'lumotlar berishga harakat qilaman. O'ylaymanki sizlarga shunaqa videolar yoqadi deb. Biz Spalniy rayonida turamiz. Spalniy rayoni mana shunday ko'rinishda. Bularning hovlilari обязательно oldingi hovli va orqada hovlichalari bor. Hamma hovli mana shunday ko'rinishda. Xonek, neuxojenni hovli bu yerda topolmaysizlar. Hamma hovlichalar mana shunday uxojenni. Hovlilarning narxi Kanadaning Toronto shahrida juda ham qimmat, 500 mingdan yuqoriga qarab o'sgan. Hovlili uylarida obязательно podval qurishadi. Bu asnova podvali ham как uyday qilib qurishadi bular. И birinchi va ikkinchi etaj, ko'p etajli hovli ko'rmaysiz. Eng ko'pi 2 etajgacha. И yana bitta ma'lumot. Bular g'ishtdan uy qurishmaydi. Hammasi taxtadan qurilgan uylar. Shu savolimga javob men ham topolmadim. Nimaga bular g'ish ishlatishmasligini ko'p odamdan so'rab surishtirdim, lekin to'g'ri javob o'zimga ola olmadim. O'zlari ham bilishmaydi, nimaga taxtadan quriladi bularda uy. Va uylarining eshiklari даже oynali eshik qo'yishadi bular. Shunchalik qo'rqishmaydiki, Kanadada shunchalik tinchlik shahri, juda hech kim bir-birini uyiga kirmaydi. Yana bitta sababi, uyda hech qaysi pulini saqlashmaydi, hammasi bankka saqlaydi va taqinchoq, tilla taqinchoqlarini bankdagi yechekaga qo'yishadi. Hovlili uylarda ularda axlat tashlaydigan konteyner hamma sotib oladi va axlatlar 3ga bo'linadi. Hozir tushuntirib beraman. Bitta axlatni bitta konteynerga obshiy qilib tashlab bo'lmaydi. To есть har bir oila 3ta konteyner sotib oladi axlat tashlaydigan produkta axlati отдельно, qog'oz axlati отдельно va shisha axlat отдельно tashaladi. Agar bitta qilib tashlasangiz, $300gacha shtrafi bor. Keyingi ma'lumotim. Bu yerda olmaxonlar juda ko'p, oldingizdan o'tib ketishi mumkin. Bemalol qo'rqmasdan yurishadi olmaxonlar. Eng kechqurun uyingizda musurkangizni ichiga yenotlar keladi. Katta-katta yenotlar i skunslar ko'p bu yerda. Keyin spalniy rayonida obязательно mashinangiz bo'lishi kerak. Bu yerda biz o'rgangandek qadamimizda magazin yo'q. Определённый joylarda magazin bor. U magazingacha, agar magazinni oldida bo'lsa, sizga povezlo. А так spalniy rayonda kam magazin uchratasiz. Bugun sizlarga Kanadada yashash tarzining ozgina qismini aytib o'tishga harakat qildim. Do'stlar, kanalimni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsalaring, obuna tugmachasini bosishni unutmanglar. Like bosishni, keyingi sahifalarimizda ko'rishguncha, xayr.